2 nafar voyaga yetmagan farzandlarim bor. 2 yil bo'ldi ijarada turganimga. Uy-joy olish maqsadida ko'p marotaba bordim. Uy beramiz, sizga bera olmaymiz degan gaplarni aytishdi. Uy ololmaysiz, chunki noturar joyda yashaydigan insonlar oladi dedi. Shotlarga e'tibor bermaysizlarmi desam, yana to'lamasam chiqarib yuborishadi. Keyin qayoqqa boraman? Qachongacha bunaqa ijarada yashayman? Menga qo'pol muomala qilishdi, juda ham qo'pol muomala qilishdi. O'zidan ortib menga hech qachon hech nima qilib bera olmaydi. Shu hokimiyatdan uy olishimiz uchun yordam beringlar, iltimos sizlardan. Assalomu alaykum. Mening ismim Rahimova Umida. 1990-yilda tug'ilganman. Toshkent tumanida. Ajrashganman, 2 nafar voyaga yetmagan farzandlarim bor. Hozirda Chirchiq shahrida 4-chi mikrorayonda ijarada turibman. 2 yil bo'ldi ijarada turganimga. Ota-onam vafot etgan. O'zimizning tuman hokimligiga, shu Toshkent tuman hokimligiga uy-joy olish maqsadida ko'p marotaba bordim. Boshida nogironligi bor oilalarga uy beramiz, sizga bera olmaymiz degan gaplarni aytishdi. Keyin oxirgi borganimda mana shu 10 kun oldin bordim. Shunda 737 qaror bo'yicha ariza topshirmoqchiman dedim. 737 qaror bo'yicha uy ololmaysiz, chunki noturar joyda yashaydigan insonlar oladi dedi. Keyin aytdim, siz faqat noturar joyda yashaydigan insonlarga deb urg'u bervasiz shu joyiga dedim. Lekin o'tdi, otasi yoki onasi o'lgan bo'lsa, ajrashgan bo'lsa, keyin 32 yoshga to'lmagan bo'lsa deb yozilgan joylari ham bor-ku, shotlarga e'tibor bermaysizlarmi desam, keyin mayli sizga 1-2 kunda uzog'i xabarlashamiz dedilar, Lolapa degan ayol shotda hokimiyatdagi. Keyin xabarlashmadi, 10 kun bo'ldi. Kecha 22 dekabr kuni men hokimiyatga yana bordim. Chunki uje ijara haqqini 2 oy bo'ldi to'lamaganimga, bu oy yana to'lamasam chiqarib yuborishadi. Keyin qayoqqa boraman, nima qilaman? Baribir uyim bo'lish kerak o'zimni. Qachongacha bunaqa ijarada yashayman degan maqsadda yana bordim. Menga qo'pol muomala qilishdi, juda ham qo'pol muomala qilishdi. 737 qaror bo'yicha ololmaysan uy. Deyishdi, sen subsidiya bo'yicha olishing mumkin deyishdi. Subsidiya bo'yicha topshirib ko'rganman. 2021-yilda topshirganman. Menga atkaz kelgan, oyligim yetmaydi deb. Kafil topishing kerak deyishdi. Kafillikka turadigan odamim yo'q. Meni yaqin insonlarim faqat bitta dona akam bor. Ular ham o'zini farzandlari, o'zini oilasi bor. O'zidan ortib menga hech qachon hech nima qilib bera olmaydi. So'rashga haqqim ham yo'q. Chunki uy joy hamma narsa akamning nomida, uni ham oilasi bor, buzgim kelmaydi. Shunga sizlardan iltimos qilib so'rayman. Tuman hokimligimiz meni qabul qilishmayapti. Arizamni ham qabul qilishmadi. Kecha ariza yozayotganimda ham yarmidan chiqib ketdi. Qayoqqadir ariza yozdirayotgan xodim, ismini bilmayman, bir erkak kishi ekan. U ko'p marta qaytarmoqchi bo'ldi meni. 737 qaror bo'yicha uy ololmaysiz. Undan ko'ra siz subsidiya bo'yicha topshiring deb tushuntirib bera olmadim ularga. Subsidiya bo'yicha uy ololmayman baribir. Chunki oyligim yetmaydi unga. Atkaz keladi. Nimada yordam bersanglar, iltimos sizlardan. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Bizga ham yordam beringlar. Men ko'p marta borsam menga qo'pol muomala qilib har xil bahonalar qilib yuborishyapti, sizga 2 kun, 3 kundan keyin xabarlashamiz deyishyapti, lekin xabar berishmayapti. Shu hokimiyatdan uy olishimiz uchun yordam beringlar, iltimos sizlardan.